City Malldagi milliy kiyimlar sotiladigan magazini Lionga keldik. Hozir bu yerda nima yangiliklar borligini ko'rib chiqamiz. Lalida har doimgiday noyob yubkalar. Креативный fasonda. Mana. Juda ham chiroyli. Meni nozik joyim. Endi Lalidan 3 ta yubkam bor. Hozir baskalar moda bo'ldi, qizlar, mana qaranglar. Mana bunaqa baskalar, mana bilan yoki jiletkalar. Shunchaki milliy element qo'shmoqchi bo'lganligi mana ham ajoyib narsa ekan. Qaranglar, mana bu jiletka, ichidan oddiy рубашка kiyib, ustidan или futbolka kiyib, и pastiga mana bunaqa креативный obraz qilsa bo'lar ekan. Mana bunaqa жатый ko'ylaklar ham hozir juda ham aktual bo'lgan. Dilnaz brendida ham bor. И buni yaxshi tomoni, ozdingiz, semirdingiz, umuman fason nima tanlamaydi, razmer tanlamaydi. Ustidagi baskasi bilan вообще идеальный. Shu yubkalar nozik joyimda, qarang, bu yubkani chiroyliligini. Fratelli kassadan. Xullas, qizlar, bu magazinga kirganda hamma narsani olgingiz keladi, shaxsan meni. Umuman garderobda bitta milliy kiyimingiz bo'lishi kerak. Shuning uchun milliy kiyimingiz ozgina креативный bo'lishi uchun mana shu magazindan olsanglar bo'ladi.